Xo'p, haqiqatdan qo'zilarimiz zo'r ekan. Mana Inomjon aka, hammasini bir joyga olgan odamga 100 tani, 5ta bonus. 5ta bonus a? Kamaydi a bonus. Yo'q, kamaygani yo'q. Ha. Qo'zilar zo'r. Narxini qimmat qilmayapman. Olmuş 5 kilo, olmuş kilo da ağırlı ekan aka. Qiziqib tortmadingizmi? Tortganman. Qancha top ketdi? Do'stlar, lak tugmalarini bosib qo'yamiz. Tog' charvoyitida mana shunday semirib kelgan qo'zilarimiz. Mana endi bu yoqiga yemga olasiz. Foizni kelishtirib beradi. Sizni rozi qiladi. Bo'jon bo'ldi, kirgizamiz. Keling, birdan narxini aytaylik, keng realni narsa. Realni olib kelib qo'yamiz. Agar mabodo ko'proq oladigan odam bo'lsa, 3ta, 4ta, 5ta bir kun oldin aytib qo'ysa, olib kelib qo'yamiz. Qo'yilar. Aka, balkim keladigandir o'sha o'zi. Endi sizga kerak, aka, men shunaqaman demaydi-ku. Keladi, mehmon qilaman, adushni jo'natyoraman. Yashang, mashallah, ko'z tegmasin. Aka, unisiga gap so'z yo'q, u narsani siz isbotlab bo'lasiz. U bir qo'y suv ishlarini isbotlab bo'lasiz. Aytmasangiz ham ovunachilarimiz biladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz do'stlar. Va yana taniganingizdek, biz mana shu Inomjon akani qo'rasidan do'stlar, yana mana shunday barakali Surxondaryo hisori qo'zilarini, qo'zi qo'chqorlarimizni chiqaryapmiz do'stlar. Bo'jon yashidi, yoping. Yoping yashidi. Do'stlar, bitta-bitta like tugmalarini bosib qo'yamiz. Oldingi videolarimizda bir ko'rganlaringizdek, uje 100 ming prosmotrdan o'tib ketdi. Undan keyin qo'ygan videolarimiz Xorazmdan ham, o'zimizdan ham, Samarqand, ko'p joydan uje mehmonlar kelib, do'stlar, uni tala-tala qilib ketishdi. Bilmayman, nechtadir qolgan ekan, 15tachalami qolgan ekan, qolgan hammasini olib ketishibdi. Sifatda tushunadigan, ko'zini farqiga boradigan, biladi degan obunachilarimiz mana shunday qo'zilarimizni yerda qoldirishmadi. Biz yana mana shu videolarda o'sha 10ta bonusi bor deb qo'yadigan Mart Inomjon akani qo'ralaridan sizlarga yana hozir buyog'i 100 boshlar, 100 boshdan oshiq yana qo'zilarimiz bor ekan. Ana shunday qo'zilarimizni yana do'stlar bor. Kelaverasizlar. Hozir akamiz aytayaptiki, buni izi ham bor. Mening ham 1000tagacha qo'zim bor deyaptilar. Endi akamiz sezonni gashtida sotyaptilar. Sezonni gashtida umumiy hisobdan o'sha 2000 qo'yni ichidan chiqadigan qo'zilarimiz hammasi mana gashtiga endi sotuvga chiqyapti. E'tibor beramiz qo'zilarimizni sifatiga. Hammasi sifatli qo'zilar, qaraysizlar. Oddigina bo'yiniga qaraysizlar-da, bo'yinlarini qaraysizlar, yog'onligini qaraysizlar. Qana bo'yin yog'onliklari, qovurg'alarini keng, to'shlarini keng, ves berishi, mana shuna qorin qismlari ancha yerga yaqin, suyaklari qalin, yog'on, hammasi talablarga javob beradi. Demak, hozir bu yerda nechta dedik? 40ta. Bu, 40 nechta bu? 46ta qaraysizlar. Adenni qilib ko'rsatamiz, chunki adenni qilib qo'yilgan bir-biriga qo'shilib ketmasligi uchun qora-qora qilib ko'rsatamiz va yana qorasiga qaytarib tiqib qo'yamiz. Oldingi marta sarasiyoliklar o'zimizni sarasiyoliklar ko'zini zo'rini olishdi. O'sha yigitlarimizni juda ko'pchil videolarimizda tanigan ekan, obunachilarimiz aytayapti, aka men u yigitlarni Sarasiyo bozorida ham ko'p ko'rganman. Ular qayerda yigitlari deb so'rashdi. Ular o'zimizni Sarasiyoni qassob yigitlar edi. Qaraysizlar, bozorda ko'rib, bilib, shu yerda nonini yeb, bozorlarni ko'rib, bilib yurgan odamlar ham kelib, mana shu cho'pon, Inomjon cho'pon akamizni o'zlaridan kelib olib ketyapti. Ana endi u yog'ini o'zingiz xulosa qilib olasiz do'stlar. Sherda xalqi shundan olgan ekan, u yog'ini o'zingiz xulosa qilib olasiz. Inomjon aka, xo'p, qani. Birdan narxni aytamiz, men ularni ham birikta ko'rsatamizmi oldin? Ko'rsatamiz. Mayli, bo'jon, qani oching, qamang. Sifatiga e'tibor berib olaverasiz. Qamang, bo'jon. Bo'lmasa yana keyingi qorani olib chiqamiz. Yana 2ta hammasini chiqarmaylik, yana bir 2ta qora chiqaraylik bo'ladi. Kelganlar yana o'zlariga kelganda 100ta. Ha, o'zlariga yoqqanini yana ko'rib olaveradi. Chunki oldingi marta kelganlarni ko'rdik-da. Nima deydi? Hammasi har xil tanladi. Tanladi. Hamma
hammasi har xil tanlanadi. Kimdir aytadi, "Ya zo'rini olib ketib qoldi." Yo'q, unaqa bo'lmayapti. Nasib qilganini olib ketyapti. Naboroz zo'rlari qolyapti-da, zo'rlarni o'zimizni, Sarosiyo xalqimiz olib ketyapti. Uni ham o'sha nima deydi? Boqib, keyingini oching. Boqib, so'yib sotaman deyshyapti. Qani, bu qorani ham oching. Mana bu qorada ham bor. Xo'p, qani, tez oching. Birdaniga chiqishlarini, videolarni uzmasdan olamiz. Haydang. Mana do'stlar, o'zimni kirib olay. Mana bular yana ham o'zgacha. Mana. Do'stlar, e'tibor bersalaringiz, qo'zilarimizning ichida zotga bo'ladiganlari ko'p ekan. To'g'risi, zotga bo'ladiganlari ko'p bu qo'zilarimizning ichida. Mana. Dumma shakllari ham hamma yog'i zo'r do'stlar. Xuddi shunday oldingi safargidagidek shoshilib qolingizlar. Chunki o'sha oldingi safar 1-2 kun ichida sotilib ketib qoldi. Atrofiga qo'zilar borganmiz, ketib qopti. O'sha yangi partiya yana bo'ladimi degan omunashilarimiz bo'ldi. Mana do'stlar, o'sha siz so'ragan yangi partiya mana do'stlar bizda bor. Mana. Mana bir-biridan go'zal, barakali Surxondaryo hisori qo'zilarimiz. Mashalloh. Do'stlar, bitta-bitta like tugmalarini bosib qo'yishni unutmaymiz. Keyin yana bir gapni aytib ketaylik, do'stlar. Qo'zilarimiz 2 kun bo'ldi tog'dan tushib kelganiga yo'l tortib kelyapti. Qo'zilarimiz tog'dan tushib kelyapti. Bular yemda yotib, yemni yeb semirib ketmagan. Tog' sharoitida o'sha nima deydi? Vitaminli giyohlarni yeb tog'dan tushib kelgan qo'zilarimiz. Mana farqiga borsangiz kerak. Yemagan qo'zi bilan yem yemagan qo'zini ajratib olish qiyin emas. Hammasi dash sharoitida etini, po'stini olgan qo'zilarimiz. Mana aka, men o'zim ham bitta ushlab ko'rsatay. Qo'zining mayda kattaliklarini bilish uchun o'zim ham bitta ko'rsataman. Mana. Olmuş 5 kilo, olmuş kilo da ağırlı iken aka. Kızı kıpırtmadınız mı? Korkuyor mu? Kaça da? 65 kilo. Aha. Maydası 55 kilo, 60 kilo pilüs mü? Ha, 60 kilo pilüs minus ha. Hakikaten şu ne iken? Ben şunu ağır iken dostlar, hakikaten ama şu nima deydi? Visa oyligi ko'rinib turibdi da, hakikaten ama. Mana. Dostlar, bunu oldidan kelib ko'rsangiz bilasiz. O'sha oldidan kelib ko'rgan obunachilarimiz bitta topib ketdi. Do'stlar, like tugmalarini bosib qo'yamiz. Tog' sharoitida mana shunday semirib kelgan qo'zilarimiz. Mana endi bu yoqiga yemga olasiz. Foizni kelishtirib beradi. Sizni rozi qiladi. Bo'jon bo'ldi. Kirgizamiz. Keling, birdan narxini aytaylik, keyingi qorani keyin ko'rsataveramiz. Eshikni yoping da, mayli, ichkariga kirsin. Bo'jon, eshikni yoping. Eshikni yoping. Xo'p, mana. Mana shu yerda endi chirchiq qochib ketmaydi. Mayli, keyingi qorani yana ko'rsatamiz. Iromjon aka, buni narxlarini ayting bizga, keling. Xo'p. Nechi pullan qilib beramiz bu? Mana hozir bu yerda ham bir 20 tadan bo'lsa kerak. 20 ta. 46 ta, bu yerda 20 ta. Mana bu ikkita qora bor bu yerda. Mayli, bittasini ko'rsatamiz. Farqi yo'q, qaysi birini bo'lsa ham. Iromjon aka. 100 ta bor. 100 ta, ha. 10 ta, 15 ta, 2 million 700 dan ham bor. Aha. 2 million 700 dan 3 million 700 gacha qo'yib bor. Aha. O'rtacha hisobda shunda 3 million qanchadan bu? Chunki bor-ku. 203 million 300 dan to'g'ri kelyapti. Chunki bor-ku bu yerda. 8 kilo, 40 kilo qiladigan qo'zilarimiz ham bor-da. Bor, bor. Lekin bu yarimidan ko'pi zotga o'zi. Ha, shunday. Mayli, zotga hisoblamasin, go'shtni hisoblasa ham 35 kilo, 8 kilo go'sht qiladigan qo'zilarimiz ko'p. Ha. 70 talari shundayda, 60 ta, 70 talari. Mana shuni hozir aytaylik, mana shu yerda 20 ta 20 ta 20 ta bo'lib olaman desa aytaylik. Nima farqi bor? Bir joyda ketdi deb hisoblaymiz-da. Qanchadan qilib beramiz hozir shunda? Endi agar mana shundoq bo'lib olsa, keli mana 20 tasini shunday bo'lib olsa 3 million 200 dan beraman. 3 million 200 dan berasiz. Ha. Tanlashiga qarab mana narx aytiladi. Tanlashiga qarab. Ha, misol maydaroqlari bo'lsa 2 million 700 ga ham bor. Ha.
kuni yetdingiz. Oldingi safar ham xuddi shunaqa bo'ldi, ha? Ha, shunday bo'ldi. Shunday bo'ldi, ha. Yaxshang. Bo'lmasa 2700 dan 3700 gacha bo'jamay kiraversa, ko'zlarimiz bor, ha? Bor, ha. Soniga qarab. Kirgizing bu. Bular mana ko'rayapsiz ko'zlarni, bular endi ko'rayapsiz-ku mana. Haqiqatan, kattaligi ham bo'ylari o'sha 75 atrofida ekanda, bar, ha? 75 da chiroyli ko'zi, qarang. Oldi orqasi bir xil ko'zi. Bir xil qalinliklari zo'r. Mayli, bo'jon kiraversin. Mana keyingi partiyani ochingchan, keyingisini oching, keyingisini ham ko'rsatamiz. Do'stlar, mana shu nima deydi? Dalishi boqaman desangiz bor-ku. Shunaqa sizni rozi qiladi bu qo'zilarimiz. Chunki hali shuncha qo'zi sotib yoki qo'y sotib nima deydi, birovda yomon gapini eshitganim yo'q. Faqatgina rahmatini, baraka topganini aytayapmiz. Mana shunday. Shuning uchun do'stlar, yaxshi qo'ziga adashmang. Yaxshi qo'ziga adashmang. Yaxshi mol doim yaxshi narxda bo'lgan, egasini ham doim yaxshi xursand qilgan. Davay, keyingisini oching. Chiqaring. Qaydang. Mana do'stlar, keyingi qo'rani ham ko'rsatamiz. Mana bu yerda yung olinmaganlari ham bor ekan. Mana. Chiqaring, chiqaring. Bu yerda yung olinmaganlari ham bor ekan. Yung olinganlar aralash ekan. Endi bu yerda ko'proq ekan, shuning uchun shuni chiqaraylik deyapman. Mana. Xo'p, opshi soni 100 ta dedik-a. 100 ta. Mana do'stlar, hammasidan bor. Shoshilamiz. Xo'p. Mana bular ham suvga tushdi. Qanchadan berasiz shularni? 3 milliondan, ha? Nechta hozir bu? 26 ta qo'zi. Mana shuni kim olaman desa, do'stlar, 3 milliondan beraman deyaptilar Inomjon akamiz. 3 milliondan beraman? Aha. 55 kilo plus minus, ha? Vazinlari kelib tortib olishaveradi. Ana. Mana do'stlar, ma'qul bo'lgan bo'lsa, narxlarini ham birdan aytdik. Bularning narxini yengil ham qilib beraman deyaptilar. Mayli bojon, kiraversin. Mayli, mayli, kiraversin. Haydang. Mana 3 million 2, demak, mana bularni narxlari ham zo'r bo'ldi. Yana do'stlar, buni aka, Inomjon aka, bularning nimasi bor? Hammasining dastavkasi bor, ha? Hammasining dastavkasi bor. Mana buni oching qani, mana shu qo'rayga bir kiraylik. Mana hali endi yo'l tortib kelgan ekan. Lekin bir ukol richellarni qilib yuborish kerak, nima deysiz? Qilinganmi? Dashda o'zida qilingan, ha? Ukol richellari junlari olingan. Aha. Ular tayyor boqishga. Aha. Ularni olgan odam faqat boqadagi go'shtga bo'lsa, zotga bo'lsa ham shunda tarbiyalab oladi-da. Hammasi dashda o'zida tayyor yunglari olinib, ukol richellari qilinib tayyor bo'lib kelganda. Hozir urg'ochisi ham bor, agar kerak bo'lsa. Urg'ochilar nechta bor? Urg'ochisi ham bor, bir 15 ta bor. 15 ta. Shuning ichidami? Yo'q, ular adil. Ha, ular adil. Ularni ko'rsatganimiz yo'q, ha? Ular arzonroq narxda. Ha, ularning narxi arzonmi? Ha, 2,5 milliondan. 2,5 milliondan. 2,5 milliondan, do'stlar. Mana shu ko'zlar, mana sal maydami. Endi nima qilaman desa, kimdir olaman desa, Adelni o'ziga video qilib ko'rsatasiz bo'lmasa. Soni nechta ularni? 15 ta. 15 ta bo'lmasa, Adelni chiqarib yotmaylik, kimdir olaman desa, shunagina chiqarib ko'rsatasiz. Xo'p, haqiqatan qo'zlarimiz zo'r ekan. Mana Inomjon aka, hammasini bir joyga olgan odamga 100 tani, 5 ta bonus. 5 ta bonus, ha? Kamayda bonus. Yo'q, qamaygani yo'q. Ha. Qo'zilar zo'r. Narxini qimmat qilmayapman. Ha. Agar biz 3 million, 3,5 million deb olsa, u keyin odamlar aytadi, qimmat qo'yapti. Ha. Shunday. Lekin borki, o'tgan marta nima deydi? Ana u xorazmliklarga kutmagan joydan shunday bitta bonus qilib yubordingiz aka. Haqiqatdan boshqacha bo'ldi aka. Hamma xursand bo'ldi. Ularni mehmon aka, qarang, biz ham 1000 kilometrdan kelyapti. 1000 kilometrdan kelyapti mehmonlik uchun ham bitta qo'zi, o'sha qo'zini ham orqa eng oldini beribsiz, lekin 5 ketdim. O'zi qiziq deb oldi dedim. Ha, yashang. Mana do'stlar, shu yerda, demak, videolarimizni yakunlaymiz. Mana yana bitta shoshmang, yana bitta ushlab ko'rsataydi. Ushlab turing siz. Qaysi biri o'sha? Hammasi bir tekis. Xohlagani bir tekis qo'zida. Hammasi bir tekis ekan. Katta qo'zlar. Bu o'zi. Bu taraydesam yana o'zman bu joyga o'rtadi. Bu vaqti katta qo'zi emas.
ne körünmeydi, ne yengil o'xshaydi, lekin og'ir, haqiqatan chayir. Suyagi baquvatda qo'zilardi. Suyagi baquvat. Suyagi emga olganiga kek ko'radi. Emga olgandan keyin o'zil bo'ladi. Shuni hozir 2 kun, bugun 3-chi kunmi? 3-chi kun. Hali yo'li charchog'i chiqsin. Ha, yo'l charchog'i. Yo'li charchog'i chiqqandan keyin yana ham boshqacha bo'ladi qo'zilarimiz. Gap so'z bo'lishi mumkin emas do'stlar, shoshiramiz. Kanalimizda hozircha ko'rib turganingizdek, shu yil sezonining o'zida eng yaxshi qo'zilarni Inomjon akamizdan chiqaryapmiz. Hammasi baraka bo'lyapti. Muhimi, olgan odamlar bizdan rozi bo'lyapti. Negativchi odamlarni ham qorasi majbur qo'ylarga to'ladi. Ey, yashang. Bu zo'r gap bo'ldi. Ana shunday. U qo'ysani qo'ydi, bu qarashga uspet qilmasa keyin yozishga nima bo'lmaydi. Mehnatini bilgandan keyin biladi. Mayli, ularga ham ular ham kerak. Kerak. Ular bo'lmasa o'sish bo'lmaydi. Yashay, xuddi shunday. Ha, ha. Shunday, shunday aka, ayblarimiz to'g'rilaydi. Yaxshi, hammasi kerak, ha. O'sish bo'lmaydi. Ha, shunday. Hech xafagarchiligimiz yo'q. Mana shunday do'stlar. Shular ham kesin bir yo'li choyimni bir ichib ketsa edi. Ha. Yo'l kiralari ham mendan. Aka balkim keladigandir o'sha o'zi. Endi sizga kerak ekan, men shunaqaman demaydi-ku. Keladi, mehmon qilaman, adushi jo'natyoraman. Yashang, mashallah. Ko'z tegmasin. Yo, aka unisiga gap so'z yo, u narsani siz isbotlab bo'lasiz. U bir qo'y suv ishlarini isbotlab bo'lasiz. Aytmasangiz ham o'g'nachilarimiz biladi. Mana shunday barakali Surxondaryo qo'zilari do'stlar, hammaga nasib qilsin. Ha, yana bitta narsani aytib ketaylik. Ana narx agar mabodo biron bo'lsa, kelgan odamni xafa qilib jo'natmayman. Kesin, kelgan odam qo'ysiz ketgan yo'q-ku. Shunday bo'ldi, shunday bo'ldi. Kelishtirib berib olaman. Ha. Yo'q, bittasi qo'ysiz qaytib ketdi. Uni aytdingiz-kana, u sotilib ketdi uni mo'ljalda aka. Ha, uni mo'ljaldagi sotilib ketdi, ispat qilmadi. O'shani ispat qilmadi. Kech keldi. Kech keldi. Ana shunday, o'sha narsa bo'ldi, lekin u mo'ljal qilgan narsa o'sha baraka bo'lib bo'lgan edi. O'zimizni sara so'laylik, olgan qo'yizgan. Yo'q, xafa bo'lgan yo'q. Bizdan xafa bo'lib kechdi endi. Kech keldi, o'zi ayblarini bilishdi-ku. Endi nasib qilgan edi, aka. Ana u yoqiga bo'lmasa, mana bu yoqiga endi keldi. Ko'p, 1000 ta bor. Ana, aytdim-ku, boya videoni boshida aytganimda 1000 ta bor deyaptilar akamiz. Do'stlar, assalom. Mana bu yerga menga 150 tagi joy bor-da. Siz 150 tagi olib kelyapsiz. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Mo'ljalingizga qarab olib kelyapsiz. Bu yog'i sotilib ketgan ekan, o'rniga yana olib kelib qo'yaveramiz. Mana bu 300 ta, 400 ta, 500 ta oladigan odam bo'lib qolsa, mabodo. Shuni bir kun oldin telefon qilib aytsa, olib kelib qo'yamiz. Yashang. Bo'ldi. Realni narsa. Realni olib kelib qo'yamiz. Agar mabodo ko'proq oladigan odam bo'lsa, 300 ta, 400 ta, 500 ta bir kun oldin aytib qo'ysa, olib kelib qo'yamiz. Tushunarli. Bilasizmi, menga joyim yo'q-da. Shu 100 150 tagi joy bor, 100 ta, 150 ta, 200 ta olib kelyapsiz-da. O'shan uchun. Yashang aka. Qo'zilarimiz katta-katta qo'zilarimiz do'stlar. Ustiga doim aytamiz, 1000 marta eshitgandan ko'ra bir marta kelib ko'rib, ustida ushlab, iloji bo'lsa ichidan bittasini so'yib, go'sht foizlarini ko'rib, tarozalarini bilib, ana undan keyin savdo qilib ketaveringizlar. U so'yilgani hisob emas. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot.